Ha. Mana shu o'ldi. O'zi Tailandda bunaqa. Shundoq aytasiz ham. Bozor orqaga qolib ketdi. Mana yoqda ishlayman. Buzilib ketdi. Mana yoqda ishlayman. Bozor buzilib ketdi. Nimalar jugutlar turaydi. Bu tarafga jigitlar, bu yoqqa chapga. Baqqa chapga turaydi. Siz hozir bitta narsani ishlasizki, mana shu yerga temir bo'lyapti. Hozir ham bormi shu temir? Buzilib ketdi, mana tog'on ko'chasi mana shu yerda. Ha. Va mana shu ko'chalar haligi eski qoladi, kichkina ko'cha shu. Shu mahallaga o'ynaganmiz. Sizlarniki keng ko'cha. 40 лет 40 лет. Октября. Mana shu. Shu esimga 40 лет октября uyi 22. Ha, 22si ham bu, 26si ham bu. Ha, to'g'ri. Mana bu burchakdan keyin mana Xudoraman Shuhrat tog'on uylar, mana shu burchakdan. Ha. O'ng qo'ldan. Mana shu ikki etajli, Mana shu ikki etajli, mana shu Amakimniki, ha? Yo'q, tog'onni uylari ana shu. Kattam uy ana Ana shu. Ha. Tushirib videoga olavering prama. 22. Ha, o'sha. Nima deysiz? Kalit tashlab ketaver, Hamza hozir, Hamza uni. Soyga o'tib keldi, soyga. Biza bag'dan kelaydik. Ha, bu yerda shu здания lar uni bozor tarafi. Ha, u ana yoqdan kelaydik biza. Maydon. Mana yerga dom bir qandaydir bor edi mana yerga. Yo'q. Imdon bor ichidan biz qaraychidik, mana bunday qilib ochib qo'rqaydik. Imdonga har xil odamlar yuraychi edi. Rusmi? Buni tanisangiz kerak. O'ktam tog'on uylari, O'ktam tog'on. O'ktam tog'oni bilaman. Mana bu kuchga. Tepaga Bor O'ktam. tepaga ham ikkinchi etajga bitta xonam bor ichida. Hali ham bu shu. Bo'lma, o'shani eslayman man. Ikki etaj yo'q, mana bu yoqqa edi ikki etaj. Ikki etaj mana yoqqa ichida bu. O'ktam tog'onniki bor. To'rga ham bor. Eski uylar biladi, nima bilmaydilar. Mana. O'ktam aka. Voy, O'ktam aka. Shuni eslayman. Bag'dan kelaydik-da. Keyin baqqa darvozadan kirib ketaydik. Ha, unisi 22-uy. Eski bizda nima qilgan? Ha. 22 eski darvoza bor-ku. Ha, o'sha. Hozir kalitni olaylik. Hamza. Ha. Hamza bir ket. Mana yoqdan chiqib ketaydik Furqatga. Yangamlarni uylari, buni yo'ng. Bu yerga onamni. Bu yerga bag'dan Furqatga ketaydik. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gulshan. Qalaysiz? Qayim, hamsiyamiz. Ha, bor ichidilarmi o'sha paytlar ham? Ha, bu uyga turaydi bular. Baqqa? Ha. Uyga hech kim yo'q ekan, yangam bilan. Ular tepaga, to'ppa ko'rsin. Ya, Ha. Chiq o'sha. Ha. Mana bu sizlarning uylaring. Mana bu. Ha, sizlarda eshiklaring. Boshqa ichida oldin o'shanga aytyapman, buzib tashladinglar. Mana yerga go'rxona bor edi, chap qo'lga. Ha. Tualet bor ichida mana yoqqa. Ha, bor pastga. Pastga. Ha, esimda yo'qman endi. Mana bu yerda mana. Sizlar qayerdan turib urush qiladinglar? Mana yoqqa. Biza mana yoqqa turaydik. Bu tarafga. Ha, kichkina uycha pastdagi. Baqqa kichkina uycha. To'rdagi uylar. Ha. Kattalarning uyi. Mana bu. Mana asli o'zlar sizlar Mana bu uy bor ichida. Biza mana yerga uxlaychi edik. Hozir ham bor. Turishi bilan turibdi. Gulshan, Ha. yangam bilan buni akam baqa to'y bo'lib kirgan. Eshigi eddandi, eshigini olib tashladim man. Balaxona ichidimi? Mana shu balaxona. Esimga balaxona ichida. Bovom mana yoqqa chet burchakka uxlaychi edilar. Ha, baqa ayvon bor edi. Ayvon bor ichida. O'sha yoqqa yotaydilar, ha? Ha, Mana yerga kuxnya bor ichida. ha, to'g'ri. Kuxnya. Boqqa gul bor ichida esimga. Ish mana yerga krant bor ichida, hovuz bor ichida. Mana bu yerda baliq. Anaqa ham hovuz bor ichida. Men tushib ketganman ichiga. To'g'ri. Assalomu alaykum. Mana shu yergina. Ha? Ana shu yerga ichida. Shu yerga tualeti ichida, hovuz, keyin rayhon bor ichida, ana shu yerga ikkita hovuz ichida. Bittasiga tushib ketgandim man. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Hamsiya. Qo'shni. O'ktam tog'a. Baxti. Bilaman, yaxshi, rahmat. Yaxshilarmi? U ham, anam, unam yaxshilar, hammasi yaxshi, xudoga shukur. Sog' bo'linglar. Mana eski uylar to'g'ri, eski uylar. Eski uylar esimga, ana shu yerga uxlaychi edik biza. Baqqa olish qilaydik, to'g'rimi? Mega narsa bor ekan. Ha. Olish qilaydik. Unisi kirib biz. Ha, baqqan. Narsa bor ekan, mana bu uylar anavi bilan turibdi. Formasi. Mana shu yerga pechka bor ichida. Ha, to'g'ri. Shu yerda kim turadi bu yerga? Bu uyga hamma Ichida narsalar bilan turibdi, buzilmagan, qarang. Eski uylar qachon. Ha, Zo'r turibdi o'zi anavi. kattam shu yerga yotaychidilar, rahmatli. Ha. Tog'chalar ham bor ichida. Ha, bor mana. Mana bu karavat ham bor ichida. Ha, ana. Katta mana bu shu uyga bo'lgan, shu uyga. Shu uyga man ko'rdim videoni. Ha, shu uyga. Shu uyga, ha, yaxtakkina turibdi. Yaxtakkina turibdi. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, Ulon rahmat. kerak bo'lsa, ulonni bu mana o'g'limni. Katta ulon. Evet, ichiga turibdi, bu yerga olinglar. Mana. Zaharmi, ulonmi? Kulvar, kulvar. Kulvar. Voy bechora, bir issiqqa. Ha, issiqmas. Bu o'zi issiq yurak. Havo qayerdan kiradi? Ha, shu kirmasin. Og'iz uraveradi. Kechqurun deb O'ldirasiz, o'sha ulonni. o'lishi. Ha, Elshod chiqib ketgan. Ustini ochib qo'ying, baribir. Ha, qo'shib ketadi. Qo'shni bir elak maslab edim buni ham. Voy. Mana bu sizlarni uylar. Bizani mana bu, ha, esimga. Uchta xona ichida. Ha, mana katta katta qilib tashlaymiz buni. Ha, katta katta qilgansiz. Mana Mana uylar, haqiqiy sizlarni uylaring bu tarafga. Ha. Kichkina uy, gazxonalar. Yana bitta uy, Uycha bor edi. yana bitta zal bor ichida. Ha. Kattakon zal. Shunday. Kichkina, ha, to'g'ri, mana yerga uxlaychi edik. Ha, Uttaga. To'g'ri. Shu joy. Ha, shu joy, ha. Ha. Zalni yopib, eshikni baland qildinglar. Yo'q, bu boshqa tagidan buzib tashladik. Kichkina uy edi sizlar. Kichkina edi mana zal. Pastroq uy bo'lgan. Ha, past edi lekin, ha, to'g'ri. Mana yerga mana yerga choyxona, tapchan. Tapchan bo'ladimi? Bo'laydi, bo'laydi. Bag'da ham katta qilib tashlagan. Ha, bular sizlarni uylaring. Bular sizlarni bunaqasi uzunasi uylaring borda, yana qachon. To'g'rimi? To'g'ri. Eshikdan kiraydi. To'g'ri, bag'dan Ha. kiraylik. Keyin mana yoqqa bitta kichkina Uylaringni yarim bo'ldi. yarmi bor ichida, keyin ammalarimni uyiga kirib ketaylik. Ha, yo'q, shu bunaqa baland o'ycha bordi. Esimga. O'yla mana shu joyda. O'sha yoqqa pechka bor ichida, yotaylik ammalarim. To'g'ri. Sizlar eshiklaring mana ekan, bunday kiraydi. Mana yoqdan chiqaraylik. Ha, bu tarafdan ham eshik bordimi, deyman, yo'q edi. Keyin ochdi ular. Mana shu uy sizlarni uylaring. Asli kindik qon to'kilgan shu uy. To'g'ri aytasiz. To'g'ri. Ko'rgan yaxshida, to'g'ri. Mana yonidagi baloxona uylar mana. Eski uylar ular. Ha, pastdagi uylar. Kattamni uylari. Darvozaxona, baloxona uylar. Biron marta shu ayol unga o'tdim man. Qarg'agan bilmay boshladi. Ha, qaramayman. Faqat jag'ingni edi ichida, jag'ingni. Shunday. Qarg'ama ichida, shuni yaxshi ayolda. Unga o'tdim. Ha, maqtayapsizki, zo'r ayol. Bilgan hamsalar biladi-da. Yarashaydim deb aytaylik. Endi поздно, karvon ketdi. O'tiring, onasi deydi. Voy, yo'q bo'ladi shu. Bu qanaqa o't? O'tmas zo'rlar. Yo'q, mana yoqdan biza ikkinchi etajni ko'raychi deb hamsoyalarni. Maniki edi u. Kichkinagina xonacha bor ichida. Maniki edi. Ha, keyin Tepalar chiqib yuraydilar. ayangiz bor edi, ha? Ha, bu. Esimga Tepalar chiqib o'tiraydi. Bu ular o'zi. To'g'ri. Nimadan chiqib boraydi. To'g'ri. Ha, gullar. Keyin o'tmaz Gulnoz. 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 Bo'ldi, hammasi. Mana yerga кухня bor ichida, кухня dan kichkina dacha shu Akam, o'sha amakilarga eshigiga kirib ketaydi. Surat o'taydi. Boqi, bittadan shunday qo'y, yangi o'rin chaqib kel. Shu Shuhrat amakimni uyiga oldin boshqa nima turaydi? Ha, Erkin buva. Erkin buva qo'rqaychidik Erkin buvadan. Ha, to'g'ri. Nos otaydilar. Ro'zasi yomon edi. Mana bu sizlarda yangam bilan kelin bo'lgan. Shu. Tushgan uyi. Ha, bilaman. Lekin antikvar uchun biz indamay o'tiramiz. Yo'q, tursin. Turgan Nimani- yo'q. Xonani tilla qosh turibdimi? Topib beramiz, lekin bilmayman. Shunga tilla qo'shib bor edi ularni. Lekin eshigi berdandi. Bu yerdan edi, ha. Man bu yerdan olib bittasini. Mana oynalarni eslayman man. Ha, bu shu turibdi. Turishga turib. Sal qilib. Yana bitta narsani olib kelib Ey, ko'rsatasan. mana shu yoqqa unamay ana shu yerga Kelin bo'lib kelgan. Kelin bo'lib kelganlar. Mana shu yerga yotaman. Man tegishganman, shuncha remont qilganman deydi. Olib kelaman. Man bitta narsani ko'rsataman, shuni yangam bilan ko'rsatasizlar. Bir vaqtda yopishtirgan yangam bilan shuni. Ey, unam yopishtiribdimi? Ha. Mana. Unam. Endi bunga 50 yildan o'tgan. 50 yildan o'tgan. Taniyman, taniyman. Mana bu sizlar shu uylaring. Mana gullarni ham taniyman. Ha, mana. Naqshlarni. Mana bu sizlarning nimalaring? Uylar. Eski holatda turibdi. Mana 2024-yil 12-iyun. Mana yerga Kattamning uylari. Mana shu yerga bir narsa Amerikadan turardida, Gulshan opam kelganlar mehmon bo'lib. Bunaqa joy bor, man buzdim. Yerga edim bordi. Sandiq bordi. Eshik bergan. Sandiq Ha, mana. joy yig'ilgan. Mana bunaqa yangam bilan yoshintirar ekan ular ko'p oldin. Ha. Nimadirga bir araliq bor ekanda. Yo'q, Yo'q, unam. Sherga biza ha, unam aytdi, sherga va unam bilan dadam bo'lib yotgan ekan. Hozircha biza turibmiz, endi bu рабочий uyimiz bizlar. Рабочий, ha, biladi. Ha, eslayman. Yangam bilan bunga mayli ko'rsatayman. Bu yerga anaqami keyin Dadam yo'q, bobom aqqa yotaydilar. Qarachoy. Kichkina stol bor, ustiga novot, Dadamniki. hamma narsa Babka, bor, yeb babka. yeb ketaydik biza. To'g'ri. Novot, keyin Qarachoy degan. murabbo. Mana buni katta nimaga turaychi, borkashga. Ha, bo'ldi, baqqa bo'ldi. Esladim. Bergis. Bu baqqa edi, ha? Mana u eshiklarni eslayman. Bo'ldi, shu o'zi biza tegishganimiz yo'q. Biz рабочий uy qilib olganmiz. 50 yillik rasm. Ha, ana ular yo'q. Eslayman, mana oynalarni eslayman. Ha. Qochqon, Tursin qochmay, shuni, qochmay deyapti. muzey qilib qo'yamiz. Ha, man o'zim remont joylarni remont qildirib qo'yaman. Bular nima remont qilmaysiz? Eski uyda turibmiz, nima dedim man. Bu qadimgi uy bo'ladi. Mana uyimiz bor, yangi uylar. Mana qarang. Shunda. Ha, ikkinchi uy. Mana. Mana uyga Постоянно shu yerda ovqat yeb, choy ichib o'tiradi. Keyin mana yerga Ayvon bor. Ayvon tagiga Mana. tagiga Podval. Podval bor ichidami? Ha, bu. Podval bor edi, ha. Makaronlar, Ha, yong'oq, xaltalik narsalar ya'ni. Nimada sho'r pomidor. Ana ko'rdingizmi? Ha, bo'ldi. Baqqa ham bor edi. Eslaganda hamma Rahmat. narsani. Ana ko'rdingizmi? Tepaga ham olib chiqaymi? Tepadagi uy. Tepa uy yo'q ichida. Yangilik ular. Olib chiqamiz, mana yoqdan keling. Yo'q, yangi Hadi kirib chiqaylik. kerak emas. Indama, indama. Mana bu yaxshi. Ha, buni ham ko'rib chiqaylik. Ha, indama. Keling. Keling. Mana yerga ham bitta xona bor ichida. Ha, bu unamni uylari. Kichkinagina. Kichkina gaz xona. Pastda katta katta kattam turadilar bu yerga. Холодильник turadi, mana uni katta katta nimada bodring olib keladi bovom. Ha. Qoshiq bilan yechidi Ha, ichida. to'g'ri. Gazxona edi-da bu yer. Ikkita derazachali gazxona edi. Bitta deraza. Pastga. Ha, pastga. Xabar qilgan mataylarni boshqa, boshqa. Vaqtdan keyin mana yoqdan kiramiz mana tepaga. O'sha Tepani. Kattalarni uyini ko'rsatamiz. Ular tog'a ketib qolishgan. Mana yoqqa tut bor edi, katta tut. Ha, tutdagi karavot bo'ladi. Karavot bo'ladi. Keyin Ko'k karavot. tutga nimada bir narsa baylab qo'yiladi, kachela. Kachela. Labirint, ha, haqiqatdan. To'g'ri. Vaqti ayasi zanjirga uchaydi, kachela bo'laydi. Shunday. Bular hech kimga bo'lmaydi. Zanjir ichida, to'g'ri zanjir. Mana aya qarang, 50 yillik hamsiya endi eslab maqtayaptilar zo'rayalida deb. Mana uylar ko'rinadi. Yiqilmaymizmi? Yo'q. Mana sizdagi buni bo'lgan uylar. O'ng qo'lingizdagi. Mana sandiq. Kimniki sandiq? Ha. Bahor mana bu yoqda. Mana bu uylar kattalarning uyi. Ingliz ko'cha. Ingliz ko'cha. Mana shu qartaginasi. Eshigini oldiga, mana shu uy. Ular aytadi, o'sha inglizga ishga ketsa, Kattamga tashlab ketayotganda kattam qarar ekanman. Ha, ingliz. Mana shu uyni orqasi bularni, kattasini uyi. Mana kattam uyi. To'g'ri. To'g'ri. Bu yerga biz endi, manga qarang, yozga shamolgina uyda bu. Yaxshida. To'sib taylagan pallari kirib. Esla saqlangan, esla saqlangan. Eski uy muzeyga qo'yiladi. Buzib tashlamaydi. Chiroyli, chiroyli qo'yaman. Buzib tashlamaydi. Bilmayman, endi buni ko'rgan yaxshida. 30 yil bo'ldimi ko'rishmaganimiz, ko'pmi? Ko'p bo'ldi. Yiqilmaydi, bemalol yiqilmaydi. Tagi temir bu. O'zi ham tagi tiqilmaydi. O'ng qo'lingizdagi uy mana shu. Hamsiyani uyi. Buvani uylar esimga ham. Buvamni uyi deyapti ba. Bilar ekanlar buvamni. Nima ham esimgada, Shuhrat akam, rahmatli Shuhrat akamni uyini бабуля yashaydi. Uyiga hech kim yo'q ekan. Aslida hali tikan yo'q, buni zina ham kirganimiz yo'q. Ha. Zardol olib beraymi? O'sha, yo'q, rahmat. O'sha eski uy. Ya o'sha paytida Eski uydan o'zi ikkitasi qolibdi-da, o'ng qo'ldagi bilan faqat to'g'ridagi o'zi qolibdi-da. Sut yeyishdik biz. Bitta o'rniga mana. Shot chiqqanmi? Ha. Man o'zim ekkanman bularni. Mana bu bor ichida o'sha vaqtda. Ha, bor. Ha? Sariq. Mana bular bor ichida. Shunaqa qilib bor edi, to'g'ri. Qichitaydi qo'llarimizni ushlasak. O'sha urug'lardan chiqqan ekanda bu bo'lsa. Bilmayman. Zardol olib beraymi, zardol? O'sha uni ichida. Zardoli? Ha, uyni mevasidan bir dona olib keting deyapsizmi? Uni olsak, qo'qaman. Yeyasizlar. Siz. Mana bitta bor ekan menga. Bo'ladi bitta. Bo'ladi bitta. Olmayapman. Yo, shirin ol. Mana oldim bitta. Bo'ladi, bo'ladi. Ha, jup qilib olib beraylik. Xomir ekan bu, ko'ksulton bo'lyapti. Yo, shirin. Pishganrog'ini olib beramiz, to'xtang. Baba. Uyni mevasi. Bo'ladi bitta. Mana ular qolib ketibdi-da. Ha, bular prokat. Kecha mehmon bor edi. Katta rahmat. Yuvib beray. Shirin. Yo'q, uyga yo'q mevaki. Tog'a, ketdik. Yes, siz ham. Tog'a. Bu uy yaxshi edi, nima qilib tashlagan. Kattam ketgandan keyin skelet qilib qo'yibsiz bu yerda. Buni mehmon keldi, hajdan odamlar keluvdi. Iloji qayerga chiqamiz? Uni barsatni bor, narsalarni bor, qo'ydik. Yig'ishtirib olamiz. Shirin ekan. Agar ko'zdan olib beramiz. Ko'zdan olamiz. Mevalar bog'lanib. Boshqa uylarning ham bobolarimiz Mana Mers 600. eski. Eshika. Olib beraymi? Bunlar Yo'q, mana bular. U boshqa, bu boshqa meva. Shirin. Domlalar.